Ajoyib yangilik Eldor Shomurodov Empoli'ga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushadi. Tezkor xabar Paxtakor klubiga yangi murabbiy keldi. Bugun 5 legionerimiz o'z klublarida maydonga tushadi. Bugun Abbosbek Fayzullayev CSKA tarkibida Orenburgga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushadi. Endi shu va boshqa transfer yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Xabaringiz bor, kecha Navbahor klubi o'z uyida Dinamo'ni 3-1 hisobida mag'lub etdi. Nasaf klubi esa Olimpik klubini 2-0 hisobida mag'lub etdi. Chempionlik uchun asosiy favoritlar o'z o'yinlarida haqli g'alabaga erishdi. Hakamlarga hech qanday e'tiroz yo'q. Navbahor kecha to'laqonli raqibni yanchib tashladi. Dinamo goli ham himoyachilarni tushunmovchiligidan kelib chiqdi. Penaltiga keladigan bo'lsak, qayta ko'rishlaringni tavsiya etaman. Penalti haqli ravishda bor edi. Hakamlar bilan yutdi deganlar, statistikani ko'rib chiqinglar. Bunaqa statistikaga hakam aralasha olmaydi. Nasaf klubi esa birinchi taymdagi ma'nosiz o'yinini ikkinchi taymda haqli o'zgartira oldi. Katta jamoalar shunday ish o'xshamayaptimi? Darrov ikkinchi rejaga o'tishadi. Ikkinchi reja ham o'xshamasa, uchinchi rejaga o'tishadi. Toki o'xshamaguncha qo'yishmaydi. Nasaf kecha katta jamoa ekanligini ko'rsatdi. Darhaqiqat o'zbek klublarining bayroqdori. Bugungi kunda Navbahor, Nasaf va Neftchidir. Endi esa Neftchidan kutamiz. Neftchi ikki favoritga jang taklif qila oladimi? Ma'lumot uchun bugun Neftchi klubi mehmonda Jizzaxning Sudyona klubi bilan bahs olib boradi. O'yin bugun 19:15 da start oladi. Bugun yana bir o'yin Toshkentning Bunyodkor klubi o'z uyida Qizilqumni qabul qiladi. O'yin 17:00 da start oladi. Bugun 5 legionerimiz o'z klublarida maydonga tushadi. Bugun Abbosbek Fayzullayev CSKA tarkibida Orenburgga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushadi. Bugun Qozog'iston chempionati Ibrohim Xalil Yo'ldoshov klubi Qayrat o'z uyida Qizilcharni qabul qiladi. O'yin 14:00 da. Bugun Rossiya chempionati Abbosbek Fayzullayev jamoasi CSKA o'z uyida Orenburgni qabul qiladi. O'yin 16:00 da. Qozog'iston chempionati Jasur Yaxshiboyev va Shahboz Umarov jamoasi O'rdabazi o'z uyida Shaxtyorni qabul qiladi. O'yin 16:30 da. Bugun o'zbek legionerlar derbisi Husniddin Aliqulov Otabek Shukurovga qarshi Rizespor Kayrerispor o'yin 18:00 da. Rossiya Premier Ligasi Rustam Ashurmatov va Umar Rahmonaliyev jamoasi mehmonda Krasnodarga qarshi bahs olib boradi. O'yin 18:30 da. Birlashgan Arab Amirliklari chempionatida Hojimat Erkinov jamoasi Al-Vahda o'z uyida Al-Jazirani qabul qiladi. O'yin 21:15 da. Paxtakor klubiga yana bir sobiq futbolchi murabbiy kelmoqda. Siz uni yaxshi taniysiz. Yangilanib kelayotgan siyosat ortidan Akmal Xolmatov Paxtakor klubida faoliyatini boshlaydi. Ma'lumot uchun Akmal Xolmatov 2008-2010 yillarda Sherlar safida to'p tepgan, 31 ta uchrashuvda maydonga tushgan va 3 ta gol urgan. Avvalroq Paxtakor sobiq yulduzlari Ilhom Suyunov va Pavel Bugalani ortga qaytarayotgani haqida e'lon qilgan edi. Ajoyib yangilik Eldor Shomurodov Empoliga qarshi asosiy tarkibda maydonga tushadi. O'zbekistonlik futbol ishqibozlari yana Kaliari o'yinlarini diqqat bilan kuzatib boradi. Sababi 3 oylik tanaffusdan keyin Eldor Shomurodov yana maydonga qaytdi va hozircha ko'ngildagidek ketmayotgan faoliyatida burilish yasash niyatida. Sardiniyaliklarni oldida jiddiy o'yin kutib turibdi. A seriyadagi joyini saqlab qolish uchun kurashayotgan Kaliari safar uchrashuvida to'g'ridan-to'g'ri raqibi Empoli bilan kuch sinashadi. Ayni paytda Ranieri oldida hujum chizig'ida qaysi futbolchini o'ynatish masalasi hal qilish vazifasi turibdi. Zito Luumba jarohatidan qutilgani yo'q. So'nggi uchrashuvda Leonardo Pavaletti jarohat olib, kamida 2 oyga safdan chiqdi. Yana bir tajribali forward Andre Petania o'ng oyoq mushaklarini shikastlab olgan va tibbiy tekshiruvlar u kamida 3 hafta jamoaga yordam bera olmasligini ko'rsatdi. Yuzaga kelgan vaziyat tufayli Claudio Ranieri matbuot anjumanida aynan hujum chizig'idagi holat haqida ma'lumot berish bilan boshladi. Jarohat olgan Pavaletti yoniga endi Petania ham qo'shildi. Jismonan kuchli forvardlarni yo'qotdik.
İkinci tomondan Eldor Shomurodov safga qaytgani yaxshi bo'ldi. Uning yordamida jamoa tezligini oshirish imkoniyati paydo bo'ldi. Albatta men bosh murabbiy sifatida tanlash imkoniyatiga ega bo'lishni istardim. Menga hamma har doim safda bo'lgani ma'qul. Eslatib o'tamiz, Empoli hamda Kalyari o'rtasidagi uchrashuv 3 mart kuni Toshkent vaqti bilan 19:00 da boshlanadi. Eldor Shomurodov aynan mana shu bahsda asosiy tarkibda tushadi, deyiladi xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.